Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Ro'za Ramazon oyi bilan hammani chin qalbimizdan tabriklaymiz. Xudo xohlasa, chegirmalarni qilmoqchimiz sizlarga. Mana штамповка 1-2 лист da bo'lgan штамповка larimiz, o'rtalari нержавейка, чистый, замок lari yaxshi. Zo'r законный замок lardan qo'yilgan. Ochilib yopilishlari ham bir qo'lda ochib bekitasiz. Profillari ham qalin 1.7 стенка da bo'lgan. Oynalari ham ikki qavat bo'ladi. Issiq, sovuq o'tmaydi, xudo xohlasa. Terlamaydi, parlamaydi. Mana kesaklari ham parlanmaydi umuman. Birlik eshiklari ham shunaqa bo'ladi. 1-2 лист da bo'ladi. Buni 4 milliondan sotganmiz. Klientlarga ham shu 4 milliondan berganmiz. Mana shuni bittasini 3 million 500 ming so'mdan beramiz. Bu 2 million sotilayotgan. 1 million 800 mingdan qilib beramiz. Birlik eshiklarni. Sifatiga gap yo'q. 3 yil garantiyasi bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Namangan temir eshiklarga murojaat qilaverasizlar. Chegirmalarda agar 10 milliondan o'tadigan bo'lsa, mangal, качеля, sarinjak, skameykalarni qilib beramiz. Bonusiga, xudo xohlasa. Hammanglarni kutib qolamiz, kelaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.